muso o'z qavmiga alloh sizga bir sigir so'yishligingizni buyurmoqda deganini eslang ular bizni ermak qilyapsanmi deyishdi u johillardan bo'lib qolishimdan allohdan panoh so'rayman dedi ular biz uchun robbingga duo qil uning qanday ekanini bizga bayon qilib bersin deyishdi u u zot qari ham yosh ham bo'lmagan ikkovining o'rtasidagi sigir deyapti bas o'zingizga buyurilgan narsani bajaring dedi de. ular biz uchun robbingga duo qil uning rangini qanday ekanini bayon qilib bersin deyishdi de. u u zot u rangi sapsariq qaraganlarni xursand qiladigan sigir deyapti dedi de. ular robbingga duo qil uning qanday ekanini bizga bayon qilib bersin sigir bizga noaniq bo'lib qoldi biz alloh xohlasa albatta hadoyat topuvchilarmiz deyishdi u u zot u minilmagan yer haydash va ekin sug'orishda ishlatilmagan ayblardan salomat aralashgan rangi yo'q sigir deyapti dedi ana endi rost keltirding deyishdi bas uni so'yishdi sal bo'lmasa qila olmas edilar